Bismillahirrahmanirrahim. Cemi hamd sana bizni bugun yana uchrashishga nasib qilgan buyuk Alloh taologa xosdir. Alloh taoloni cemi nuqsonlardan pok deb e'tiqod qilaman. Ondan suyimlik Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamga, uning oila tavobatlariga, jumladan ta qiyomatgacha uningga agishadigan mu'min ayol qarindoshlarimizga Alloh taoloning cheksiz rahmatlari bo'lsin. Hürmetli okurmenlerimiz, hem de huzurunuza Baxt Saadet'nin 40 Retsipi namlıq kitabımızı okuşunu davamlaştırırız. 10. Retsip, kişilerinin hacetini rava kılışının huzurunu tetin. Hacetmeninin hacetini rava kılıp beriş, dillarda öçmez söygü, muhabbet kaldırdığın katlı iş ve uluq ibadettir. Peygamber aleyhisselam mundaq degen: Allah'a en yakınlık adam kişilerge menfaatlik adamdır. Allah'a en yakınlık emel birer Müslüman adamның köңlüge xuşallık kirgizish yoki uning hacetini rava qilish ve yoki açlıqını to'yg'izishdir. Men uchun birer Müslüman qarindishim bilan birga menib uning hacetini rava qilib berish mening mushu masjidimda o'ltirib bir oy itikaf qilgandan afzaldir. Kimki ochiqini besib olsa, Alloh uning aybini yo'gaydi. Qiyomat kuni Alloh uning ko'nglini xushallikqa to'ldiradi. Birer Müslümanның hacetini rava qilib berish uchun mangan kishining qadamini Alloh qadamlar teyilib ketadigan qiyomat kunida mustahkam qiladi. Payg'ambar alayhisalomning masjidida bir vaqt namoz o'qish odatdagi masjidlarda 1000 rakat namoz o'qigandan afzal ekanligida shak yo'q. Demak, Payg'ambar alayhisalomning masjidi, Masjid-i Nabavi shundoq ulug' masjiddir. Shundaqdimi birer hacetmenning hacetini rava qilib berish ashu ulug' masjidda o'ltirib bir oy itikaf qilgandan afzaldir. Buningdan ma'lumki, ojiz kishilarning ishini qilib berish, yo'qsulning holidan xabar olish, birer qiyinchiligi bor kishining qiyinchiligini hal qilib berish ko'plagan ibodatlardan afzaldir va savob jihatda ortiqdir. Chunki afzal amalning savobimi o'ziga loyiq ko'p, mukofotimi esil bo'ladi. Peygamber aleyhisselam sahabilerini kişilerinin hacetini rava qilib berishga tashabbus qilib mundaq degan: kimki birer Müslüman adamning hacetini rava qilib bersa, Alloh uning hacetini rava qiladi. U yana mundaq degan: banda o'zining Müslüman qarindishining yordamida bo'lgan muddatcha Alloh uning yordamida bo'ladi. Peygamber aleyhisselam o'zimi hamisha kishilarning qiyinchiligini hal qilish, hojatlarini rava qilish bilan bo'ladi. Her qandaq adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den tartınmayla özünün hacetini soraydı. Peygamber aleyhisselam'ı onu rava qilish uchun qo'lidan kelganini qilatdi. Hatta o yolda ketib basımı kişiler onun yolunu to'sib turib, özünün qiyinchiliklarini bemalol aytadi. Bazı namrat kişilerini Peygamber aleyhisselam qo'l ilkidi ba sahabelerinin uyiga elib berib hacetini rava qilib beradi. İş qilib Peygamber aleyhisselamның huzuriga kelgan adam hacetini rava qilmay qaytmaydi. Peygamber aleyhisselam kishilarga xayr ihson qilish, hacetmenlerning hacetini rava qilib berish orqali ularning sevgi, muhabbatiga sazovor bo'ladi. Chunki u kishilarning muhabbatiga sazovor bo'lishning eng yaxshi yo'li ularning hojatlarini ravo qilish ekanligini obdan biladi. Jarir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, bir kuni Peygamber aleyhisselam masjidda sahabeler bilan birga o'ltiradi. Najd tarafdan Muzar qabilasining odamlari ochliqdan, yo'qsullikdan va chorasizlikdan dardlanib Peygamber aleyhisselamning huzuriga kirib keladi. Ularning to'limi yo'qsulligidan kiyimlari ko'na ham yirtiq, chiroyidan g'amkinlik chiqib turadi. Peygamber aleyhisselam ularga qattiq ich og'ritdi. Shuning bilan Peygamber aleyhisselam munbarga chiqib xutba o'qiydi. Xutbada Alloh taolo taqvodorlikqa va xayr ihson qilishga buyurgan oyatlardan bir qanchisini o'qiydi. Ondan jamoatga: sadaqa qilinglar, sadaqa qilolmaydigan bo'lib qilishdan burun sadaqa qilib olinglar. Sadaqa qilinglar, birer dinar bo'lsa-mu, birer dirham bo'lsa-mu sadaqa qilinglar. Buğday bolsumu, arpa bolsumu sadaqa qilinglar. Bir xurmaning yerimi bolsumu deb kelinglar. Sadaqadan hech narsani oddiy sanamanglar, deydi. Dal shu chaqda ansarlardan biri Peygamber aleyhisselamga yenidagi hamyonini uzartdi. Hamyonning ig'irligidan Peygamber aleyhisselam uni ikki qo'lida aron tutdi. Shuning bilan Peygamber aleyhisselamning qattiq xushal bo'lganligi chiroyidan jilvinadi. Ondan boshqa sahobalar uylariga ketib, hammasi bir narsa elib keladi.
Natijada 2 döv oshliq va kiyim-kechak to'planadi. Payg'ambar alayhisalom buni ko'rib texmi xushal bo'lib ketadi va Alloh taologa hamd sano aytadi. Ondan uni heliqi yo'qsillarga taqsim qilib beradi.